Bugün yana bitti baktı ailede kuvançlı gün. Musafirdeki farzand ona yolları gerek rahmet açış maksadı da bizim onadan takilif kıldı da hazır kirip kuremiz gittik. Kirma atırız, kirma atırın. Bilip kalalım da etrafı. Absalom onalarga rahmat aytmoqchi bo'ldilar. Absalom rosa telefon qildik, bog'lana olmadik. Bugun ajoyib bo'ldi. O'zimiz surishtirib, ko'cha-ko'ydan odamlardan so'rab, xonadan top keldik. Onalarning ismi Nilufarxon ona ekanlar. Kutilmagan surpriz qanaqa bo'ladi, ko'ramiz hozir. Nilufarxon ona? Kim bor? Kirsa bo'ladimi? Haqiqatdan ham xabarlar yo'q ekan. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Nilufarxon ona uylarimi? Borlami? Kirsak bo'ladimi? Ketdik. Ruxsat ber. Bismillahir rohmanir rohim. O'tiraylik mana shu yerda. Ajablanib turishibdi hozir. Ko'ramiz. Assalomu alaykum. Onajon, mumkinmi kirsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Mana ketdik. O'taylikmi shu yoqqa? Ketdik. Yuramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Rahmat. Hoy, tushimiz. Ajablanyapsiz a? Bugun Shukron akangizni nishonlayotganmidingiz? Aha. Bizni ana ichkaridan aytib qoldilar. Sizni juda ham yaxshi ko'radigan har kuni ko'zlari uyqudan ochilganda bir narsani davlatim otammi, jannatim onamni umrlari uzoq bo'lsin deb xudodan so'rovchi farzandingiz Absalombek hamma farzandlaringiz nomlaridan bugun sizlarga rahmat aytmoqchi bo'lib bizni xonadonga taklif qilishdi. Bu narsadan biz bir narsa quvonamizki, sizlarning mehnatingizlar samarasida bu farzand boqqan ekansizlar, farzand ulg'aytirgan ekansizlar, Xudodan chin dildan so'ragan ekansizlar. Bugun mana sizlarning farzandingizlar sizlarning mehnatingizlar samarasini ko'rsatib turibdi. Sizni halol luqmalar ila boqib ulg'aytirganingizga, onajon sizni esa tunda bedor aytgan Allangizga mehr to'la bergan oq ustingizga bugun o'g'lingiz musofir yurtlarda turib, agar bugun quchoqlarda bo'lganimda tizzalariga boshimni qo'yib mazza qilib onajon sizni yaxshi ko'raman. Ilohim yuz bahorini qarshi olganingizda ham tizzangizda boshimni qo'yib duoingizni olish menga nasib qilsin deb so'rar edim degan so'zlarni o'g'lingiz aytdilar-da. Bugun sizdek duogo'y ona uchun mana shu duogo'yim onam gullastasini musofirdagi o'g'lim menga beryapti deb qabul qilasiz. Hamda siz uchun bizim loyiha uchun maxsus pishirilayotgan mana shu dunyo turguncha turing onam o'g'lingizning so'zlari bu mehr torti o'g'lingiz nomida bugungi quvonchli kuningizga akajon hozir kirib kelganimda nimani his qildingiz? Hayajondaman, to'g'ri, buni kutmovdim, lekin uni telefonini qachondan beri kutuvdim. Ertamandan telefon qilmadilarmi? Yo'q. Sababi sizga surpriz qilmoqchi bo'ldilar-da. Chaqildik, qaytardim. Hozir men ham qilyapman. O'chiq telefonlar yonlarda emas ekan. Sizga surpriz qilmoqchi bo'lib, bir oy oldin o'g'lingiz tayyorgarlik qilishni boshlagan. Hayotlarda unutilmas bir kunni men onamga taqdim etmoqchiman degan so'zlarni aytdilar. Rahmat. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qaro sochlari oqarib husnidan berib chiroy to'lg'oq dardim onamchalik bilmas hech kim qoynahoy onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat bu o'g'lingizni hamma rahmat so'zlari aka orzu siz uchun nima nimani tasavvur qilasiz orzu deganda orzu de shular endi tinch yursa hammasi biz uchun shuda inshaalloh sababi mani savolni hamma ota-onalarga bersam doim bir so'z mana shu siz aytgan javob farzandlarimni kamol degan so'z o'g'lingizni go'zal bitta orzulari niyatlari Alloh qodir qilsa g'oyibidan bersa
davlatim otam bilan, jannatim onam yelkamga o'tkazib olib, akam bilan birgalikda, yaqinlarim bilan mana shu Ka'batullohni aylantirish niyatim bor degan so'zlarni aytdilar. Go'zal niyati dilga tugibdilar. Ilohim go'zal niyat amalga oshsin. Ikkalaringiz ham hoji bo'linglar, oppoq libosda xonadoningizga kirganingizni farzandlaringiz ko'rsin. Bugun ikkalaringiz uchun bu qog'imiz bismillahir rohmanir rohim. Mana shu nabur sizning musofirdagi o'g'lingizni nomlaridan chiroyli sovg'a, jaynamozlar birgalikda doim mana shu Qur'onni qo'lingizga olganingizda, jaynamozga boshib qo'yganingizda farzandlaringiz quvonishadi. Sababiki bitta go'zal sovg'ani ota-onamga ilinayapman deb quvonishadi. Mana shu sovg'ani opa qabul qiling siz. Nazira. Vaqtim kichik. Yasha, tejeningiz sog' bo'lsin. Ko'zlarni bor qutishlik nasib qilsin. Farzandingiz juda ham sizni yaxshi ko'rishar ekan. Yaxshi ko'rgan farzand har doim ham otajon sizni yaxshi ko'raman, onajon sizni yaxshi ko'raman deya olmas ekanda, jur'at etmas ekan, ichidan chiqqiz olmas ekanda. Hozir yana bir telefon qilib ko'rmaymizmi? Ha, bitta telefon qilib ko'raylik-chi. Men 2 soatdan beri tusha olmadim to'g'ri telefon qilib. Ishdan kelib oxiri nibram tushib 4 marta qilib chaqirdi olmaydi. Ha, men u yoqdan telefon ham qildirib ko'rdim tanishlarimga. Mana shu bolaga telefon qilinglar, xonadonlarini topa olmayapman dedim. Bog'lana olmadik. Hozir mana eliga nima deydi? Eskiyim dedingiz, bizdan kutmagan dedingiz. O'shda surpriz. Ayniqsa musofir farzanddan kutmaydi. Siz kutganmi deysiz? Siz bilgan ekansiz demak, a? Kutmagan deydi buni bo'lishini, buni qil surpriz qilib kelishini, lekin o'zini to'g'ri sog'indi, boshqa qildi-ku. Telefon qilishini kutdim lekin. O'g'lingiz doim onam bir so'zni aytmasinlar. Men ado bo'laman onam so'zlarini eshitsam degan narsani aytdi-da. Onam kasal men demang. Bolam kasal men demang. Oli yomon men demang. Ado bo'laman. Jonu jahonim mening. Gulu rayhonim mening. Solu bor yapman demang, tamam bo'laman. İlohim, yuz bahona qarshi olganingizda ham kasal bo'lmayin. Farzandlaringiz hozir kunda biz ko'klarda uchamiz, samoda uchamiz. Sababiki bizning ikki baquvat qanotimiz bor. Biz Xudodan doim tongda turganda so'raymiz, yerga tushishni xohlamaymiz. Biz yuz bahorni qarshi olganimizda ham ko'klarda uchish xohlaymiz. Baxtimizga ota-onalarimiz umrlar uzoq bo'lsin degan so'zlarni aytishdi. Aka, bizning maqsad bitta, siz kabi mehribon otam duolarini olish. Bitta duo qiling. Qani? Mashalloh. Qani? Ne kızı? Toplattırayım, özü ağzı, zıvanı kürüdü, özü ağzı, sıla kere. Kana, kana. Çünkü çakırın ağzı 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 Bolon olmadiklar, sizga telefon qildik-ku. İşte biz. Agar olganlarida zo'r bo'lardi. Tenjeningiz sog' bo'lsin, yashanglar. Niyatlar bor ekan-da mana. Bir kunlik unutilmas kecha unutmaysiz, doim eslaysiz. Chomadik. Omadlar haqiqatan ham yana kimdir telefon qilyapti. Bitta duo qiling aka, duoingiz bitta olasiz. Men onasidan eshitdingiz. Ikkalaringizdan olaman duoni. Ikkalaringizdan olaman duoni. Otaniki ham naqd, onaniki ham naqd. Ikkalaringizdan olaman. Amin, Parvardigor. Amin. Biz istab kelgan bo'lsin, Alloh istasin. Bu safar yurgan Absalom bilan tenjani sog'su topganlarga Alloh barakasini bersin, Parvardigor olam. Mana shu yurgan hammamiz o'tganlarimiz Alloh rahmat qolgan salomat qilsin. Parvardigor yuzingga shukr, yetkizganingga shukr, hammasi tinch xabar Parvardigor yuzingga shukr. Allohu akbar. Allohu akbar hammamiz ham. Bitta musofirdagi o'g'lingiz duo qiling. Opa. Bismillahirrohmanirrohim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allohim parvardigor. Amin. Ten jonlaringiz sog' bo'lsin sizlarning ham. Mashina qilib kelibsizlar. Umringiz uzun rizqingiz baland bo'lsin. Doimo sog' bo'linglar, yuzlarga kirib yuringlar, ota-onaning rohatini ko'rib, hajlarga beringlar sizlar ham. Sizlarning orzu-havasingizning rohatini ota-onani ham ko'rsin. Meni bolam Ushoqdan turib, safarda turib, mashina qilib meni tabriklab nasa qipti dunyo turguncha tursin. Allohim o'z panohida asrasin. Yomon ko'zdan yomon darda o'z panohida asrasin. Doimo ishini rivojini barakasini bersin. Tezroq yanimizga qaytib biz bilan birga bo'lsin. Ilohim to'ylarni qilaylik. Mashinaqa to'ylarni qilish Alloh nasibador qilsin. Mashina qilib kelishingdan doimo sog'-salomatlikda, birgalikda, inoqlikda to'ylarni qilib kutib olish Alloh nasibador qilsin. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Allohim o'tganini Xudo rahmat qilsin, qolganini salomat qilsin. Dunyo turguncha turinglar, hammani Alloh o'z panohida asrasin. Ilohim yuz bahoni qarshi olganingizda ham akamlar bilan birgalikda turishlik nasib qilsin. Sizga ozgina quvonch ulashgan bo'lsak biz o'zimizni baxtiyor deb hisoblaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat.